bemorimiz Jumayeva Parviniso kelganlarida og'ir edilar. Temperatura juda baland bo'lgan, hansirash bo'lgan, quloqlari ham yaxshi eshitmas edi, shamollash hisobiga. Mana vitamin D lari past, periportalniy fibroz bor, talo 0,5 sm kattalashgan. Ularda jigar sirrozi klass A noma'lum etiologiyali qo'yganmiz. Hozirgi paytda ularni umumiy ahvoli qoniqarli degan bo'ladi. Temperaturalari tushdi, hansirashlari yo'q. Men Surxondaryo viloyatidan Oltinsoy rayonidan kelganman. Kelgan kunim og'ir ahvolda keldim. Hozir juda ham yaxshiman. O'zimni yaxshi his qilyapman. Doktorlarimizga ming rahmat. Malika opaga, Mahliyo opaga, hammalariga tashakkurnoma aytaman. Alloh umrlarini uzoq, rizqlarini butun qilsinlar. Yaxshi kunlarni ko'pini ko'rishni Alloh nasibini o'zi aylasin. Ko'raman, keyin mana masalan muhoyibalarni ko'radi. Keyin yana dejurniy yulduz degan kardiologimiz bor, bularni постоянно kirib, ko'rib, naблюдение qilib turadi. Biz hammamiz birgalikda, bitta doktor emas, hammamiz birgalikda ko'rib davolaymiz. O'shaning uchun bular tez tuzalayotgan bo'lsa kerak, to'g'rimi? Xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi.